Salom azizlar. Dunyo show kanaliga xush kelibsiz. Ayol fe'l-atvoridagi qaysi xususiyatlar erkakni cho'chitib yuboradi? U sizni allaqachon sevib qolgan, zargarlik do'konidan nikoh uzugini sotib olishga tayyor, ammo qat'iy qaror qabul qilishga nimadir xalaqit qiladi. Ayol tabiatidagi qaysi xususiyatlar erkakning qat'iy qarorga kelishiga xalaqit qilishi bilan sizni Dunyo show kanali tanishtiradi. Ro'zg'or yumushlarini eplay olmaslik. Erkak kishi qancha toparman tutorman bo'lib restoran, kafelarda ovqatlanmasin. U o'z oilasida rafiqasining qo'lidan mazali taom iste'mol qilishni orzu qiladi. Hozirgi zamonda ayollar ham pul topishda erkaklardan qolishmayapti. Ammo u business woman bo'lsa-da, avvalo ayol, uy bekasidir. To'ydan keyingi ilk kunlarda ro'zg'orni eplay olmaslik tabiiy holdir. Ammo keyinchalik ham ovqatning tagiga olib ketishi uydagi betartibliklar har qanday erkakning jahlini chiqaradi. Har doim nolib, shikoyat qilish. Birinchidan, erkakning o'zi nolishni xush ko'radi. Unga hadeb zorlanaveradigan ayol kerak emas. Ikkinchidan, ayolning kayfiyati yomon bo'lsa, o'zini aybdor his qiladi. U o'zining ojizligidan, sizning ko'nglingizni ololmaganidan depressiyaga tushadi. Turmush o'rtog'ingizni bunday ahvolidan birinchi navbatda o'zingiz aziyat chekasiz. Xudo behuda nolib, ob-havoning yomonligidan, yo'ldagi tirbandlikdan, tabiat injiqliklaridan shikoyat qilaversangiz, eringiz sizni janjalkash, noshukur ayol deb o'ylashi mumkin. Avvaliga u sizni yupatishga harakat qiladi, ammo vaqt o'tgan sari u bundan charchaydi. Bunday ko'ngilsiz holni oldini olish uchun o'zingizni qo'lga oling. Erkakni boshqalar bilan taqqoslash. Aksariyat ayollar nimagadir turmush o'rtog'iga boshqa erkakni namuna qilib ko'rsatib, unga ta'sir o'tkazishga harakat qiladi. Buni eng yaxshi usul deb o'ylaydi. Masalan, qo'shnimizga qarang, allaqachon mashina sotib oldi. Siz esa hamon eski velosipedda yuribsiz. Dugonamning eri dam olish uchun chet elga yo'llanma olibdi. Biz esa shu yaqin o'rtada ham dam ola olmaymiz, deb erini egovlaydi. Ming afsuski, bunday taqqoslashlar erkakka siz o'ylagandek ta'sir qilmaydi. Aksincha uning g'azabini keltiradi. Agar uning yagonaligini, boshqalarga o'xshamasligini aytib maqtaydigan bo'lsangiz, bundan uning boshi ko'kka yetadi. O'zini qahramon deb his qilib, siz uchun tog'ni ag'darishga ham tayyor bo'ladi. Shubha gumonga tushish, ortiqcha nazorat. Inson qaysi jins vakili bo'lishidan qat'iy nazar, o'z erkinlik hududiga ega bo'lishni istaydi. Erkak ba'zan uyda yolg'iz qolishni, ko'ngli tusagan ish bilan shug'ullanishni yoki rafiqasisiz do'stlari bilan barda o'tirishni xohlaydi. Buning hech qanday qo'rqinchli joyi yo'q. Erkaklar shubha qilaveradigan, uning har bir qadamini tekshiradigan ayolni yoqtirmaydi. Agar uni xiyonatda ayblayversangiz, qilmagan ishi uchun tuhmatga qolgandan ko'ra, shu ishni bajarishga harakat qiladi. Ortiqcha sarf xarajat qilish. Har qanday erkak puli bor yo'qligidan qat'iy nazar, ortiqcha sarf xarajat qilib, pulni ko'kka sovuradigan ayolni yoqtirmaydi. Har bir xaridingiz asosli bo'lishi lozim. Shapagollik hech qachon modada bo'lmagan. Bu erkakning xasisligini belgilamaydi. U sizni sovg'aga ko'mib tashlashi mumkin, ammo hamma narsaning chegarasi bo'lishi lozim. Yig'loqlik, injiqlik qilish. Erkaklar yig'layotgan ayolni yupatishga harakat qilib, o'zi ham qo'shilib yig'lasa-da, ayollarning ko'z yoshlariga toqat qila olmaydi. Yig'i 1-2 marta ta'sir qilib, erkakka o'z kuchini ko'rsatishi mumkin. Keyin esa asabini o'ynaydigan bo'ladi. Behuda rashk qilish. Hamma o'ziga tegishli insonni boshqaga berib qo'yishni istamaydi, ammo uni uyga ham qamab bo'lmaydi. Erkakka erkinlik, ozodlik kerak. Biroq bu boshqa ayolga ketib qoladi degani emas. Agar bo'lar bo'lmasga uni tergayversangiz, ko'chada birorta ayolga nazar tashlaydigan bo'lsa, janjal qilsangiz, ertami kechmi turmush o'rtog'ingiz o'sha ayolning oldiga ketib qoladi. Yubkadagi Otello bo'lish romantikadan ancha yiroqdadir. Bundan tashqari, rashk nafaqat munosabatlarga, balki sog'liqqa ham putur yetkazadi. Rashkchi ayollar aksariyat hollarda bosh og'riqdan, depressiyadan, asab kasalliklaridan aziyat chekadi. G'ibatchilikka moyillik. Har kuni kechqurun hamma narsani yig'ishtirib qo'yib, telefonda dugonangiz bilan soatlab g'ibatlashadigan bo'lsangiz, bu turmush o'rtog'ingizga yoqmaydi. U oilaviy sirlarini dugonangizga aytib qo'yishingizdan shubhalanadi va ko'p hollarda o'zining sirlarini ham sizdan yashiradigan bo'ladi. Qat'iy jadval asosida yashash. Bu dunyoda hamma narsa o'tkinchi. Vaqti kelib, kuchli ehtiroslar o'rnini maishiy muammolar egallaydi. Ayniqsa, ayollar boshqarishni, qayta tarbiyalashni xush ko'radi. Ammo erkak rafiqasi chizgan chiziq ustidan yurishni istamaydi. Uning oldiga qat'iy talab qo'yish yaramaydi.
Belki hamma narsani yotig'i bilan tushuntirsangiz, u barcha aytganlaringizni so'zsiz bajaradi va sizday aqlli ayoli borligidan faxrlanadi. Ayollar va qizlarimizga beradigan maslahatimiz, yuqorida aytib o'tilgan odatlardan voz kechsangiz, sizning yigitingiz yoki eringiz sizni hech qachon tashlab ketmaydi va bir umr sizni deydi. Bizdan uzoqlashmang, dunyo show bilan qoling.